Shoshilmanglar, shoshilmanglar. Hozir nima bo'ladi? Hurmatli do'stlar, hozir sud yopiq o'tadigan bo'pti. Hurmatli do'stlar, dadalar bilan ham gaplashib kim olib kirsin? Hozir zarar qoplansa, shu yerdan chiqarib yuborar ekan. Zaten advokatlarimiz harakat qilishgan. Hozir bor pulimizni o'zimni nimalarim hammasini yechamiz. Tanamda qarang, eng asosiy normal insobli odam puli. Ha, puli qolib ketib qoladi. Qolib ketyapti. Hozir endi o'ziga iltimos qilamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2 Shundaysiz. Yolg'izmas ekan. Xudoga shukr, Allohga shukr. Uzoq safardagi insonlar ham mana yonimda shu O'zbekistondagilar ham bizni oilamizni yolg'iz qo'yishmadi. Ye qo'yib qo'yiladim. Olur, olur, yaqinroq. Sekin, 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 yur, yur. Ehtiyot bo'l. Yur, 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 yur. Shukr, Alloh yaxshi insonlar. Bor ya. Bosh emas. Eng avvalo klavnisman, Sirojni akamga rahmat. Alloh rozi bo'lsin, Otabek akamga mana. Mana advokatimizning g'alabasini ham ko'rishingiz mumkin. Chunki poytaxtdan kelib, mana shunchalik bizga e'tibor qaratib, shu azbek masalasi bilan shug'ullanib, advokatimiz mana 2 kundan beri qattiq qilingan harakatlar o'z natijasini berdi. Kutganmidingiz, kutmaganmidingiz? To'g'risini ayting chiqishingiz. To'g'risi odam vaqti shokka tushib qoladi ekan. Bundan kutmadingizmi? Aka, rahmat sizlarga omad. Hurmatli do'stlar, assalomu alaykum, hormanglar. Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar, assalomu alaykum. 2 million olganini sababi qora aka bitta hoji odam. Bizikiga mana qizni olib keluvdi. Bu Qirg'izistonda uy joyi yo'q. Yotuvdi Sirojiddin. Ya'ni ertasi kuni meni uyimga jayladi-da bu qizni. Bu qizdan xabar olganini pravda bu narsa olib kelaman deb turib, ya'ni meni uyimda telefon bo'ldi. Ya'ni men divandamda qarshi o'taman, mana qasiga divan qo'yilgan bolachalarimga divanda o'tirib, ya'ni u qoraka aytdiki, olovring to'xtamasin bolam. Men dedi, ertaga dedi, kartangizga pul tushiraman dedi. Ishonchim bo'lmay qoldi. Ha, qoraka buni ini. Yo, hozir kelishib oldik. Hozir pulini beradigan bo'ldik, ustro materialni. Hozirroq o'zim ham ehson qilaman, hozirroq berasizlar dedi. Ha. O'sha odamga ham rahmat, yaxshi odam ekan. Ha, o'zi kelishdik, hozir odam doimi yo'q deb yozib beraman deyapti. Mana dadalarni ko'rib turibsizlar, ayollar mana yig'ilgan hamma. Mashinaga ishonib turib olib qo'ydi-da bu qurilish narsasi. Endi qolgan arizachilar bor, endi ular ham turibdi-da. Ularni arizachilarni juma guldi 500 dollar berganini ehsonga deb berganini bilamiz. U guvoh guruhimizni mana admin qizi turibdi. Bu aga o'chirib yuborishda o'chirmagan bo'lganimizda isbotlab berardik. O'zi balki kelib qolar. Oma sayyora degani borki, men uni tishim chiqmasdan taniyman. Bitta qishloqda katta bo'lganmiz. Qo'pol qilib aytganda kishka tursugi ham yo'q, u pulni qaydan beradi? Yolg'on shantaj qilishyapti. Kimdir bilmaydi. Mayli kesir, endi u narsani sud hal qiladi, advokat bor. Lekin ona har bitta nimada ehson qilgan, to'g'rimi? Mana mana shu qari kampirlar ham hozir toshini terdik, ashu yerda pindamtiga yordam berib, boshida tozalov qildik. Endi ashunchalik bo'ladi, shuni qilmasak bo'lmaydi-da, insofsizlik bo'ladi. Shu. Mana do'stlar. Ha, xudo xolasa menga harakat qilaman. Xudo xolasa hamma duoda. Allohim yuzimizni yorug' qilsin. Ilohim chiqib ishlarini davom ettirsin. Shuncha shuncha balachalar kechasi bilan uxlolmasdan videosini ko'rib, aziz tog'am chiqsin deb даже ana masjid tomonga qarab xudoni uyi deb duo qilib chiqishdi balachalar. Hurmatli do'stlar, mana konvoy kelyapti, Azizbek shu mashinada bo'lish kerak. Demak, kelyapti sudimiz ham boshlanadi. Do'stlar,
hurmatli o'zi aslida birinchi bo'lib shu do'stimiz ko'targan bu muammoni keyin biz olib ketdik. Dilmurodjon yurist blogger o'sha YouTube da kanallari ham bor. Bular ham xudo xolasa Azbekni himoya qiladilar advokatdan tashqari. Jamoat himoyachisi. Jamoat himoyachisi bo'lib aka mana Azbek keldi, konvoyda olib kirib ketdi. Xudo xolasa hamma sen sizlarga bog'liq yordam berasizlar xudo xolasa. Avvalambor assalomu alaykum hurmatli YouTube foydalanuvchilari va dunyo o'zbeklari. Bugun O'nglar tumanida mana shunday safdoshimizni sudiga kelganligimizdan xursandmiz va lekin bu yerda o'zini nuanslari bor. Endi sud protsessi umuman ichkari deladagi masalalar haqida gapirishni o'zim tilayman, chunki hali dela bilan tanishib chiqqanim yo'q va protsessni hali bu bugun ikkinchi eshituvimiz va mana shu ikkinchi eshituvimizda biz o'tgan safar favqulodda bilmay qoldik, bu sudni bo'layotganligini juda ham yashirin tarzda o'tkazishga harakat qilishgan, lekin shunga qaramasdan biz uni yetib kela oldik. Mana Sirojdin o'zini harakatlari bilan, mana boshqa o'zini axborot olish o'zini taktikalari bilan kirib kelib qolgan va hozir biz endi bu sudga ko'plashib kelib bu mavzuni endi ko'targanimiz rost. Men bilan birga mana Shohrubek, Sirojdin shu ishni boshlaganmiz boshdan. Boshqa blogerlar kelganligidan ham xursandmiz va boshqalar ham ko'proq like bosib, podpisatsiya qilib, o'sha ko'proq tarqatoveringlar, chunki nimaga deganim sababi ko'proq ommalashsa, bu jamoatchilik e'tiborini tortsa, adolatli ko'rinishiga, ochiqligiga, shaffofligiga erisha olamiz. Demak, omad barchaga, bizni kuzatishda davom eting. Hurmatli do'stlar, hammaga rahmat. Sud hozir boshlanadi. Shoshilmanglar, shoshilmanglar. Hozir nima bo'ladi? Hurmatli do'stlar, hozir sud yopiq o'tadigan bo'pti. Dilmurod aka kirib chiqdi. Nima bo'ldi ikkita? Sud avvalo boshlandi, o'sha jabrlanuvchilar bilan birga boshlandi. Lekin shunga qaramasdan o'sha birinchi boshlangan sud protsessida men Azbek Kenjayevni o'sha Mingbuloq MFI yig'ilish qarori bilan keldim. O'sha qarorda men jamoat himoyachi sifatida qaror qabul qilingan va men MFI nomidan jamoat himoyachi sifatida kelgandim. Va o'sha sudga bergan iltimosnomamiz jamoat himoyachi sifatida qatnashishim rad qilindi. Bu o'sha sudni ochiqligini, shaffofligini shubha ostiga qo'yadi. Shuning uchun ham va jabrlanuvchilar o'sha shanim, qadr-qimmatim degan so'zlarni ishlatgan holda iltimosnoma kiritishdi, shu ishni yopiq ko'rilishini xolashdi. U jabrlanuvchilar aytyapti-da shunaqa deb. Ha. Shuning uchun jabrlanuvchilar gap inobatga olindi, jamoat himoyachisi sud zalidan chiqarib tashlandi degan xulosaga kelsak bo'ladi. Va bundan ko'rinib turibdiki, men bu meni shaxsiy fikrim. Bu sudni ochiqligiga, shaffofligiga bu birinchi qadam. Shubha qo'yilganiga birinchi qadam deb bilaman. Demak, hozir o'sha nechta odam bor ekan endi jabrlanuvchilar? 6 ta odam jabrlanuvchi o'tirgandi. Hatto Azbek Kenjayev otasini ham sud zalidan chiqarib tashlashdi. Mumkin emas. Nima sabab? Yangi ayoli, otasini ham mumkin emas ekan. Kirgizishmadi bu sudga, sud zalidan chiqarib tashlandi. Yo, ertaga biz so'rov matlachilar bor edi, ular bilan kelish aytdik, pullar bo'yicha nima qildik? Ular e'tiroz bildirish, qoplanish bo'yicha aytdimi? Ha, u yerda shu asosan bitta jabrlanuvchini iltimosnomasi bilan bu ish yopiq tomonga o'tdi. Qolganlar e'tirozim yo'q dedi, faqat bitta odam aytdimi? Lekin az foydalanuvchilar, YouTube foydalanuvchilari va bizni ko'rib turganlar sud yopiq bo'lishiga qaramasdan bizni kanallarimiz ishlayapti va biz ma'lumotlar olishda davom etamiz va bizga birgalikda qo'llab-quvvatlab turasizlar degan niyatda. Hali endi hozir advokat bor bu yoqda. Endi ular bilan keyin suhbatlashamiz. To'g'risini aytsam, men hayron qoldim. Ochiq bo'lish kerak edi, men hayron qoldim. Bugungi tajribasi albatta bu sud fikri. Odam o'ldirganlarda ham ochiq sud bo'lsa. Qonun bo'yicha sud yopiq o'tkazishga nimasi bor? Endi bu ish nima katta ish emas-ku? Intim отношениеlarda, mana shu 118-129-120 moddalarda qo'llaniladi va davlat siri bo'lgandagina shunday qo'llaniladi, lekin Azbek Kenjayevni xalqqa qilayotgan yaxshiliklari va beg'araz yordamlari menimcha davlat siri bo'lmasa kerak va hech qanday bu yerda insonning shaxsi qadr-qimmati topilayotgan. Shunaqa ko'pchilik bilan norozi ham bo'lyapti. Hayron qolsangiz bo'ladi. Mayli endi yaxshilikni umid qilib ko'raylik, balki biror narsa o'zgarar, bilmadim endi.
Hurmatli do'stlar, dadalar bilan ham gaplashib. Olib kiring deb pulni berdi. Ha? Kim olib kirsin? Kim sirojidir. Hozir men siz shotimizda turib o'tkazib beramiz. Ha, shunda. Plastikda bor deydilar-da. Zarar qoplansa, shu yerdan chiqarib yuborar ekan. Zarar qoplansa. Hozir endi harakat qilamiz, borini hammasini yechamiz deb hozir plastikimizni aytdi. Bankomat bor. Ketdik qani boraylikchi. Banka qolganini hozir to'qiyapti. Ha, demak, hurmatli do'stlar, hozir shunaqa bo'libdi, advokatlarimiz harakat qilishgan. Hozir bor pulimizni o'zimni nimalarim hammasini yechamiz. Yechib boricha olib kiramiz, qolganlarini ham hozir amallaymiz. Agarda pulini bugun hozir to'la olsak, u bolani chiqarib yuboramiz. Nima? Hurmatli do'stlar, hozir vaziyat o'zgarib ketdi yana. Hozir advokatimiz chiqib, agarda o'sha pulni hozir yopib olsanglar chiqarib yuboramiz edi. Bizda rosa shubhalar bo'layotganini, hozir pullar yechyapmiz boricha. Lekin baribir 200 yo'q, birinchi tekshirmadingizda. Apena qilaylikmi? To'xtang, 200 yechib ko'ringchi. Hozir bitta necha million? Bitta 2 million ha? 2 million. Так, yo'da 1300 dollar. Faqat ustidagi pulimiz yetmay qolyapti 12 million, qolganlari yopilyapti. Ana 12 million ustiga endi iltimos qilamiz, so'z chiqsa aka. Hozir iltimos qilamiz. Yechdimi? 270 bo'lsa, mayli, qolgani qolaversin. Ey salom. Primoy. Primoy. Hozir tezroq borishimiz kerak. Xullas kelon, azbeni hozir olib chiqib ketishimiz mumkin, lekin bizda yana muammo bo'lyapti. Bir akamizga 12 million qarz qolgan. Qolganini, qolgan pulini beryapmiz hozir. U akaga iltimos qilamiz. Keyin o'sha akaga ham endi yig'ib berishimiz kerak, chunki bitta odam qolyapti. Eng chesni, eng zo'r odami ham shu odam edi ekan, lekin o'shani pulini bera olmaymiz. Qolganlari turishibdi. Faqat qarang, eng asosiy normalni hisobli odam puli. Ha, puli qolib ketib qolyapti. Qolib ketyapti. Hozir endi o'ziga iltimos qilamiz. Xullas kelon, qolgan pullari bor. Azizbek hoziroq qamoqxonadan desa bo'ladi, olib chiqib kelamiz. Sud zalidan olib chiqib kelamiz. Bizga yordam berganlarga rahmat. Advokat akalarimizga, bloger ukalarimizga, hammaga rahmat. Jurnalistlarga mana Esanov ham shu yerda. Xullas kelon, bitta muammo qolyapti. Qarangda, eng zo'r odamni pulini bermayapmiz. Biz hozir o'zi gaplashamiz o'zi bilan. Hali 12 millionligi bor edi-yu, uni bera olmaymiz-da. Hozir o'ziga aytamiz-da, akaga aytamiz. Qani nima, advokat qani? O'zim kerakmi? Ya'ni pullar qani qolgan? Demak, do'stlar, hozir pulni berdik. Hozir o'zim olib kiray desam, pulni berishni ana qilishmayapti-da. Hozir qolgan yana 1300 dollarni berib yubordik. Hozir mana shu qoldi. Asosiy hali og'riq narsa, alam qiladigani, haqiqiy hali mushuk odam puli qolib ketib qolyapti, yetmay qoldi. Qolganlarga ham beryapmiz. Mushuk odam 12 millionimiz bordi, o'sha odamga qoyil qoldim. Rahmat aytaman shu odamga bor. Sizlar ham duo qilinglar. U odamni ham bir narsa qilib pulni qilib beramiz lekin. 2 kunda qilib beramiz deb va'da berdik-ku, xudo xolisa harakat qilamiz. Mana 12 million berishimiz kerak. Xudo xolisa. Ko'pchiligimiz xudo xolisa. Mana shuncha odamlar keldi, hammaga rahmat. Hozir yana necha pul deydi, hozir u pulni ham beramiz. Hozir 1300 dollar pul berib yubordik. Yaxshi bo'lyapti hammasi. Boshida yomon kayfiyat tushgandi, yopiq sud bo'lishi uchun kayfiyat tushib ketgandi. Lekin yaxshi advokatlarga rahmat. Yaxshi kuchli advokat kirgizdik. O'shalarga rahmat. Avvalo Allohga shukr. Ha, tepdi hammasi Xudodan albatta. Xudoga shukr. Mana shu yerga rahm qildi. Bu ham qanaqadir nimasi bor tagida, aka. Ibrat bor. Xo'p. Boyaga. Voy, nasa duo qildinglar degan chiqardi. Hammalarga rahmat, qo'llab-quvvatlayotganlarga. Qani qolganlar, qani qolganlar? Qancha? 4 million 510 ming chiqmaydi, ushlab turingda. Yo'q, chiqadi, chiqadi, chiqadi. Ortidan qoladi, xudo xolisa. Gaplar qancha yetmayapti aka? To'xtang, yo'q, to'xtang. 4 million 510 ming yetmayapti-ku. Tak, 4 million 510 ming dedimi?
4 milyon qancha dedingiz? 510 ming. 10 ming ham bormi? 4 million 510 ming. 4 million 510 ming. Men aytdim, hozir qaranglar, taklif. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kimdi bu kine? İşte 1, 2. Bizim bütün dünya görüyordu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3 milyon. 3 milyon. Oy. Yana bir dua qilinglar chiqadi. 3 dua qilinglar. 6. Chiqadi. Ortim ham qoladi. 6. Qancha yetyapti? 6 to'xtang. 1 2 3 4 5 6 7 8 chiqadi. 8. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. 90 bo'lsa 100. 91. 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Oma lekin. 10 ming midi? Ha. Ey gap yo'q. Ya şunday nima qilaylik? Yo'q, mana sanashsin beradi, yetadi mana. 4 million 90. 500 edi. 4 million ming berdi. Ha, 500 ming. Yana 500 ming berish. Haligini berasiz ekan-da. To'xtang. Hozir 500 ming. Mana bordi-da. Buni borlikan. 500 ming. Qaytarib mana 500 ming 10 ning o'zi 540 ming bo'ladi. Sizachi bo'lsa berishsin mana 50 ming. 10 ming olib qo'y. 30 ming beradi. Yo'q, yo'q, qo'ying, qo'ying. Berasin hozir shuni ham hozir 500 ming demasin. Sizachi bo'lsa qaytarib olib chiqasiz. Kiyiniga cho'p. Yo'q, bo'ldi. Ya mayli, bo'ldi. 30 ming. Oshig'i bilan. Oshig'i bilan. 30 ming gapiring. Bet turing. Xullas, yana qutuldik. Faqat bitta shu muammoimiz, bitta usta akamizni kene nima edi? Stroy materiali 12 millionni bermadik. U akamiz rozi bo'ldilar. Lekin berishga rahmat. Lekin va'da beram, berdik. 12 million qarz bo'lib qoldik, lekin azbek hoziroq chiqadi. Bitta sutda xudo xolasa, qolganini yig'ib berdik. Qoyil hamma-hammaga rahmat bizga yordamlarga. Endi yana atakatlarga rahmat. Hamma kerak o'sha 12 million yig'ib berishimiz kerak. Stroy materialini. Agar yig'amiz, chiqishiga sirasi biz aytamiz, bo'ldi, yig'ildi. Keyin videoni o'sha uchirib yuboramiz, keyin o'sha keyingi videolarni nimasini. Так, qani nima? Ayol qani? Mang. Yo'q, 5 ming. Qolgan. Ozgina pul qolib ketdi mang. Ey, to'xtang, buni pul ham bor. Ya, berib yubordimi 50 dollardan? Ha, men uchun qoldim deb o'ylab. Bo'ldi. Xafsiz deb. Ya, berib yubordimi buni? Ha? Qaysi? Bizni oilamiz yolg'izmas ekan. Tushundingiz? Yolg'izmas ekan. Xudoga shukr, Allohga shukr. Uzoq safardagi insonlar ham, mana yonimda shu O'zbekistondagilar ham bizni oilamizni yolg'iz qo'yishmadi. Mingdan ming rahmat, umrlar uzoq bo'lsin hammasiga, hamma insonga. Tanigan-tanimaganlarga, tanimaganlarga ham hammasiga mingdan ming rahmat. Uyimga kelib xola-xol so'rab mablag' berolmasa ham, boshqa berolmasa ham hamdard bo'lgan insonlarga ham rahmat. Umrlari uzoq bo'lsin, tanijoni sog' bo'lsin, bolalarini rohatini ko'rsin. Ko'p yashasin. Men shundan faxrlanib aytaman, bizni oilamiz yolg'iz emas ekan. Xudoga shukr. To'rtta farzandim, umr yo'ldoshim. Mana yolg'iz emas ekanmiz, Xudoga shukr. Borlaringga shukr. Bloger ukalarimizni ham albatta, hammalarimizni ham hammaga rahmat. Sizlarga ham rahmat. Sizlarga ham juda ham xursand bo'ldik sizlarga, suyanchimiz. Boyaman dug'imizga o'tirib qolgandik, yaxshi endi. Yaxshi bo'ldi. Yopiq sud deganiga bir g'alati o'tib qolgandik. Mayli, biz boshda to'g'risini aytsak, studiyadan shubha qilgandik, lekin unaqa emas ekan, rahmat sizlarga. Farg'onalik, Anjoli do'stlar, hurmatli do'stlar, hozir Azbek chiqishi kerak. Kutyapmiz hali ham. Qancha kutamiz bilmayman. Juda kayfiyat ko'tarildi, xudo xolasa. Azbek chiqib kelishi kerak. Hammaga rahmat, lekin qoyil qoldim. Ko'pchilik birlashdik. Ko'pchilik birlashib shu ishni qilyapmiz. Rahmat. Hozir ushirlarni to'ladik.
Fakat şu 12 milyonumuz kaldı bayağı etkenim değil. Xudo xolasa. Endi boshqa narsalarini gapirmaylik. Az bir ikisin. Yo'g'inda. Bo'ldi, bo'ldi. Mayli, bizga yengilamaysizmi? Ha, shunda. Yengilamaysiz. Bolani chiqishingizda. Mana xudo xolasa. Hali ham kutyapsiz mana. Bu premyera emas. Ha, chiqdi. Chiqdi. Ye qoyi qoyi dedim. Olur olur yaqinroq. Sekin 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 yur yur. Ehtiyot bo'l. Yur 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 yur. Mana xursandchilik damlari do'stlar. Shuncha sheriklaringiz borligidan faxrlanamiz. Sizni yolg'iz qo'ymandi bu sheriklaringiz. Allah razı olsun. Hamma insonlarni boriga shukr. Bu bu qozda aka. Ha ha. Onalar bilan. Bosh og'ri ko'rgan shu bo'lsin. Yaxshilik yerda qolmaydi baribir. Rahmat. Rahmat hamaga. Xursandmiz hamaga. Shukr qilamiz. Tepaga chiqib olaylik. Bu yoqqa o'taylik, ko'chaga chiqaylik, ko'chaga chiqaylik. Olyapti. Ortda qolgan rostusini. Hamma qo'llab-quvvatlab turganlarga bir gapirib beringlar. Azbek, o'zingizda hozir mana sud zalidan ozod etildingiz. Blogerlarga nima niyatlaringiz, taklif, maslahatlaringiz bor? Bunaqa xato qilmaslik uchun nima maslahat berasiz? Hammadan bor. Hammaga rahmat. Qo'llaganingiz uchun shunchalik menga mana faddeshga berib shu mana yorug'likka chiqishim uchun mana Muhammad Rasul, Shuhrat Bek, Siroj aka, mana Shohruh, mana Otabekka, qolgan blogerlar hammasiga rahmat aytaman. Oldiga o'tgin Siroj aka. Shunchalik mana eng avvalo klavnisimiz Siroj akamga rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Otabek akamga mana hammaga rahmat. Mana shu qo'llab-quvvatlagan, men uchun mana ozgina bo'lsa ham yordamini ayamagan hurmatli obunachilarga, musofir bo'lgan aka-ukalarga, O'zbekistonda yurgan barcha vatandoshlarga, mana shu yerga kelib meni ozod bo'lishimni insonlik bilan kutgan opa-ukalarga, opa-singillarga, aka-ukalarga hammaga rahmat. Bizga yordam bergan odamlar bor, ularga rahmat. Bizga yordam bergan. Ularni ko'rmayapmiz, lekin yordam berishgan shu odamlarga juda ham katta rahmat. Xudo bo'lsin. Iloyi bunaqa joylarga hech kim borishini men istamayman. Albatta, albatta. Ozgina xato sababli o'zimni qilgan ozgina xatoim sababli mana ishlar mana boshimdan o'tdi. Alloh rozi bo'lsin. Hammalarga rahmat kelganingiz uchun. Bosh og'ri ko'rgan shu bo'lsin. Iloyi hammaga rahmat. Tinch bo'linglar. Mana farzandlarimga xudo xolosa bariga qaytdim. Mana kelinglar. O'g'il qani o'g'il. Farzandlarimiz bariga qaytdim. Mana o'g'il to'g'ri to'g'ri futbol. Yaqinroq, yaqinroq. Humoyim, yaqinroq. Mana bu yerda ham xudo xolosa. Adasini o'g'il. Men eng kenja to'yim bu xudo xolosa. Ana. Alloh rozi bo'lsin. Mana qaraylar.
Yordam bergan odamlarga hammasiga rahmat aytaman. Shu bolam qilgan xatosini qaytib qilmasin. Parvardigormigan bolalariga bosh olsun. Hammalaringga rahmat. Omadlaringni bersin parvardigormigan. Mana advokatimizning g'alabasini ham ko'rishingiz mumkin. Chunki poytaxtdan kelib, mashinchalik bizga e'tibor qaratib, shu azbe masalasi bilan shug'ullanib, advokatimiz mana 2 kundan beri qattiq qilingan harakatlar o'z natijasini berdi. Va o'ylaymizki, mana shu yerda bu bizim ham g'alabamiz. Albatta, Dilmurodjon ham ancha harakat qildi. Rahmat. Rahmat. Mana shuncha odam, butun el yurt yig'ilib, mana shu ishni nima ozodlikka chiqishga qancha yordam berdi. Hammalaringga. Siz bo'lmaganingizda qiynalardik. Rahmat sizga lekin. Chunki jamoat himoyachisini ham saldan chiqarib tashlashgan. Shaxsan bilindi, lekin kechagi ko'nglimiz cho'kib ketdi biz. O'tkazib avart kelganimiz. Ha, yo'q, ko'nglingizni cho'ktirmanglar. Allah razı olsun sizden ama ki. Ağır basılığı bilen hani halkı verdiler ki İlham Ekem diye rahmet. Bir oda hamma kursan. Süt yolu yakışı öttü mü? Siz normalde mi? Çıkanaka nervişi yine mi? Ne sebepten yok mu? Yok mu? Şimdi cabırlan uçlar şunu karar. Ne etti geç. Bir tane cabırlan. Bana bula. Bir tane cabırlan uçlar. Ha? Şu ne? Bir tane. Kogenler farkı yok bu kogenler. Kogenler. Ayol kişi bu kogenler uçur şu. Şunu lazım kalktı. Yok. Şu süt tutun da kılır mısın? Hayır. Ne bu kogen tabi diyeyim? Yakışı. Yakışı buldu. Yok bu. Açı bunu numarası yok. Ha ha. Asıl. Yok bir oda kanunu işlense buldu ya. Avval ama qonuniy ishlansa bo'ldi. Qonuniy adolat. Zaratkamizdan. Bo'ldi. Hurmatli do'stlar, mana hamma xursand, sizlarga ham rahmat, mana. Advokatlarga ham, obunachilarimizga ham rahmat, yordam bergan hamma-hammaga rahmat. Juda ham zo'r bo'ldi. Dolishi agar hozir men ham qornim och, abet qilmadim. Ketib bor bir ovqatlanayman. Kamon o'tirib bir shayda efir qilib va nag'illik qilib gaplashamiz. Ovqatlanayman. Kutganmidingiz, kutmaganmidingiz? To'g'risini ayting chiqishingiz. Agar to'g'risi odam vaqshi shokka tushib qolar ekan. Bundan ham. Kutmadingizmi? Vaqshi bo'ldi. Aka rahmat sizlarga omad. Assalomu alaykum. Muhammad Tirozdan kamla vaqt quratga rahmat. Sog' bo'linglar. Fatishkada bo'linglar. Tirozdan kamla tashabbusi bilan shu Ali bong urilib ketdi biz boshlagan gap do'stlar hamma-hammaga rahmat.